dunyo bo'yicha xarajat jihatdan eng kam hisoblanadigan avtomobillardan bittasi Deepal C05. Nimaga unday deysizmi? Chunki zavodda kitobida yozishicha atiga 2,5 litr bergan ekan. Menimcha bizning yo'llarga realni olib qaraydigan bo'lsak, 3 yoki 4 litr yesa kerak. Mashinamizni tashqarisiga e'tibor beradigan bo'lsanglar, 2 qavatli bezramishli oynalarimiz, silpoy zona, 360 kameramiz va 20 diskali kattagina balonlarimiz bor. Undan tashqari e'tibor beramiz, oldiga qaranglar. Mazza qilib, uzoq yo'llarga oqib ketsa bo'ladigan atamankalarimiz ham bor ekan. Salon qismimizga alohida to'xtalamiz. Salonimiz chiroyli bo'lgan eko ko'jizdan tashkil topgan bo'lib, kattagina monitorimiz, head-up displeyimiz, multirolimiz, simsiz zaryadlash, podstakanlik, kattagina bar, katta bo'lgan panorama, xullas jamiki navorotlarni qo'shib tashlagan sanog'iga yeta olmaymiz. Polniy bakda 1200 km yurib berar ekan. 0 dan 100 gacha esa 6-7 soniya ekan. Buni tekshirib ko'rish kerak. Bismillah. Bu nima? Yo'q, biz juda ham xavfli ekan. 100 gacha chiqmaymiz. 100 gacha chiqmaymiz, juda ham xavfli ekandek. Yana bitta bosib ko'ramiz emotsiya uchun. Yo'q. Ya, bu mashinani olmasanglar ishoninglar, afsuslanasizlar bor. Вообще emotsiya zo'r. Mashinamiz 24 ming dollar bo'lib, narchida olib ketsanglar bo'ladi. 2026 versiyada bunaqasi hamma joyda yo'q. Ishoninglar, afsuslanmaysizlar, mashinaga gap yo'q.